Ronaldo'nu Ronaldo qilgan bu uning do'sti. Cristiano'ning olijanobligini ko'rsatadigan ajoyib bir voqea bor. Bolalikda uning Albert Fantrao ismli do'sti bo'lgan. Ular birgalikda national sharafini himoya qilishgan. Kunlardan bir kuni jamoa o'yinini kuzatishga Sporting scoutlari tashrif buyurishgan. Mehmonlar ikkala futbolchini ham kuzatadi. Biroq faqat bir futbolchini olishlarini aytishadi. Albert va Cristiano o'zini bir xil darajada ko'rsatib, ikkalasi ham bittadan gol uradi. O'yinning so'ngiga kelganda esa Albert bir necha himoyachilarni aldab o'tadi va o'zi gol urmasdan to'pni do'stiga uzatadi. Agentlar Ronaldo'ni sotib olishadi. Albert esa futbolchi bo'lib yetishmaydi va oddiy inson sifatida hayot kechiradi. Biroq Ronaldo yillar o'tib unga hashamatli uy sovg'a qiladi va do'stining yaxshiligiga javob qaytaradi. O'shanda Albert Ronaldo'ga shunday degan ekan: "Darvozaga o'zing tep. Sen mendan yaxshiroqsan. Men senga ishonaman, do'stim."